Dünyanın ko'plab mamlakatlarida murakkab epidemiologik vaziyatni keltirib chiqarayotgan COVID-19 ning omikron shtammi O'zbekistonda ham aniqlandi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, omikron shtammi 7-yanvar kuni O'zbekistonga kelgan xorijiy davlat fuqarosida aniqlangan. Respublika maxsus komissiyasining navbatdagi yig'ilishida mamlakatda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari ortib borayotgani, ushbu kasallikka qarshi zarur choralar ko'rishni davom ettirish lozimligi qayd etildi. Shuningdek komissiya qarori bilan jamoat joylarida niqob taqish, ijtimoiy masofa saqlash, shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy rioya etish ustidan nazorat kuchaytiriladi. Xo'sh, omikron shtammi qay darajada xavfli? Uning mamlakatimizda qayd etilganidan yurtdoshlarimiz xabardormi? Madina Umarova shu haqda so'z yuritadi. Xabarim bor, Sog'liqni saqlash vazirligining Telegram kanalida e'lon qilindi bu. Har bir davlatda ko'payib ketyapti hozir. Tez tarqalar ekan aholi orasida. Shuning uchun masofa saqlab, karantin qoidalariga amal qilish kerak. Omikron shtammi ilk bor 2021-yilning 24-noyabrida Janubiy Afrikada qayd etildi. Ammo uning aynan qayerda paydo bo'lgani noaniq. Tahlillar omikronning delta variantdan 2 marotaba ko'p mutatsiya bo'lganini ko'rsatdi. Ushbu shtamm jiddiy xavotirlarga sabab bo'lgani ortidan ko'plab mamlakatlar qator Afrika mamlakatlari bilan bordi-keldini bekor qildi. Ba'zi davlatlarning cheklovlari undan da qat'iy bo'ldi. 2021-yilning dekabr oyidan boshlab esa Amerika Qo'shma Shtatlari, Daniya, Janubiy Koreya, Buyuk Britaniya, Rossiya, Isroil, Fransiya, Yaponiya, Hindiston kabi qator davlatlarda yangi shtamm keng tarqaldi. Epidemiologik vaziyat keskinlashib borayotgani munosabati bilan qo'shimcha karantin cheklovlari joriy etildi. Hozirgi kunda Yevropa davlatlarida bu kasallik juda ham katta tarqalishi bilan lockdown holatlarini ham keltirib chiqardi. Olimlar bu kasallikni kundalik kasallanish, ya'ni bemorlarda kasallik belgilarini nazoratini olib bormoqdalar. Yevropa davlatlarining olimlari ta'kidlashicha va omikronni kuzatib ketgan shifokorlarning ta'kidlashicha bu kasallik oldingi birlamchi koronavirus infeksiyasiga nisbatan yengilroq kechsa-da, uning tarqaluvchanligi tezligi odamni xavfga soladi. Bu kasallik jadal tarqalgani bilan o'lim ko'rsatkichlari juda ham kam foizda. Olimlar omikron bilan xastalangan taqdirda u yengil o'tar ekan degan fikrdan yiroq bo'lishga chaqirishmoqda. Sababi ushbu shtamm sog'lom turmush tarziga rioya qilgan, yondosh kasalliklari bo'lmagan odamlarda yengil o'tadi. Uning belgilari esa oddiy tumov belgilariga juda o'xshash. Asosiy omikron kasalligining belgilari yuqori nafas yo'llarida, burun oqishi doimiy ravishda, tomoqdagi og'riq belgilari bor. Ba'zi bir holatlarda bu omikron shtammi bakterial infeksiya bilan hamkorlikda ham kuzatilmoqda. O'pka nafas yo'llarini zararlanishi juda ham kam miqdorda uchramoqda. Bu ham hozirgi kunda bizning aholimiz orasida, umuman butun dunyoda aholi o'sha tez-tez tomog'ini chayib turishi, burunni chayib turishi oqibatida bu kasallik o'pka yo'llariga o'tmaslikka keltirib chiqarayotgan bo'lishi ham mumkin. Ushbu shtamm ayniqsa yosh bolalar, surunkali kasalliklari bor bemorlar uchun xavf tug'dirmoqda. To'g'ri, o'lim holatlari COVID-ning boshqa shtammlariga qaraganda kam, ammo bu xotirjamlikka berilish uchun asos bo'la olmasligi aytilmoqda. Nima uchun deganda, bu omikron shtammi oldingi koronavirus, birlamchi paydo bo'lgan koronavirus va uning boshqa turdagi shtammlarga nisbatan juda ham tez o'tadi. Shuning uchun imkon qadar hozirgi kunda karantin qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda niqoblarni taqib yurish talab etiladi. To'g'ri, ochiq havoda yurganda bir inson o'zi yolg'iz bo'lsa, niqob taqmasligi mumkin, lekin odamlar orasida yurganda, yopiq xonalarga kirganda, korxona, tashkilot, muassasalarga kirilganda, do'konlarga, rastalarning oldilariga yaqinlashganda ijtimoiy masofa saqlanmaslik saqlolish imkoniyati cheklangan bo'lgan davrlarda albatta niqoblarda bo'lish kerak. Va doimiy ravishda qo'llarni biz antiseptik vositalar bilan ishlov berib yurishimiz ham talab etiladi.